Endigina mazali ovqat pishiraman desam, gazim kir bo'lib qolganini, eng asabimga tegadigani bu mebellarni fasadini dog'ini ko'rsam, juda ham xafa bo'lib ketaman. Sevimli sredstvomni darrov olib, tozalashni boshladim. Gazimga sprey bilan kremni sredstvolarni artib, yaxshilab ishqalab qo'ydim. Gubkaga billurni kremidan qo'yib, fasadlarni artib chiqishda davom qildim va gazimni oddiy shunaqa lattada artib chiqdim. Shunaqa maza qilaman toza bo'lganida, chunki oynali gazim shunaqa yaltirab turishini juda ham yaxshi ko'raman. Yaxshilab lattani yuvib, oddiy oqar suvda va fasadlarni shunaqa qilib artib chiqsanglar top-tozagina bo'ladi. Mikronovkamga esa billurni oyna artadigan sredstvosidan foydalandim. Va oxirida nima qilishimiz kerak? Bu rakvinani doimo top-toza qilib yuvib qo'yishimiz kerak. Sababi qizlarjoylar rakvinada juda ham ko'p mikroblar to'planadi. Har posuda o'zi yuvgandan keyin kamida kuniga 2 mahal yaxshilab rakvinani tozalashni maslahat beraman. Prosmotr uchun rahmat qizlarjonlar. Agar sizlarga motivatsiya bergan bo'lsam, darrov like bosib, o'zingizga o'xshagan dugonangizga yuborib qo'ying. Sizlarni yaxshi ko'raman.